mamlakatimizda umumiy o'rta ta'lim maktablarida mart oyi tabiiy ya'ni kimyo biologiya fizika fanlari oyligi deya belgilanganligi munosabati bilan oy avvalida turli tadbirlar o'tkazildi tadbirlarda o'quvchilarning bilimlari fanlarga bo'lgan qiziqishlari oshirilib dunyoqarashlari kengaytirildi tumanimizdagi 3 sonli maktabda ham mazkur fanlarni o'qitish zamonaviy talablar darajasida de bo'lishini ta'minlash fanlar o'qituvchilarining pedagogik mahoratini oshirish ularning ijodiy izlanishlari va mehnatini ro'yobga chiqarishga aloqa e'tibor qaratilmoqda shu bois fan oyliklari doirasida o'quvchilar bilimining davlat ta'lim standartlari va o'quv dasturlariga moslik darajasini aniqlash maqsadida bilimlar bellashuvlari viktorinalar va turli ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkaziladi 12 mart kun bo'lib o'tgan oylik doirasidagi yana bir tadbir tabiat va biz deb nomlandi unda maktabning yuqori sinf o'quvchilari ishtirok etishdi mana bugun mart oyida bizda tabiiy fanlar oyligi bo'lib o'tyotir бұнда біздер бүгінгі пәнлер айлығымызда кешемізде химиялық қызықты тәжірибелер өткердік Оқушыларда сұрау жауап викториналарын өткердік һәм химиялық перод системаны ашқан орус алымы менделеевтың өмір менен таныстырдық бұнда бүгінгі химия кешесіне оқушылар қызығып көтерін көрікті қатынасты бүгінгі кешеміз меніmше қызықты болды деп ойлаймын онан кейін оқушыларымыздың физикадан биология пәндерінен өздерінің фокусларын көрсетті һәм өздерінің тақмақ сұрау жауаптарын айтты һәм бұл жерде келген тамаша өлер химия биология физика фәнлерінен көбірек мағлұмат алды деп ойлаймын атроф мұхит инсонны қамырып алған табиғи омиллар хава, су атмосфера ер өсімліктер хайвонат дүниесі ona zaminimiz musaffo havo suv quyosh nuri barcha barchasi tabiatning betakror mo'jizalaridir inson dunyoga keliboq ushbu ne'matlardan bahramand bo'ladi biroq butun hayoti davomida ularni qadrlay oladimi afsuski yo'q shuning natijasida atmosferamiz ifloslanishi tobora kuchayib tabiiy muvozanatga salbiy ta'sirini o'tkazmoqda natijada turli ekologik muammolar tug'ilyapti maktabda o'tkazilgan tabiat va biz deb nomlangan tadbirda dastlab shu haqida ma'ruza qilindi biologiya fani o'qituvchilari komila xolmurodova sapura Turaniyazova, dinora yesekova ximiya fani o'qituvchilari elzo shomurodova dilfuza aynazarova fizika fani o'qituvchisi sarvanoz sadullayevalar hamkorligida tayyorlangan ushbu tadbirda o'quvchilar chor atrofga bahoriy ko'rkamlik va xush kayfiyat ulashuvchi gullarga tarif berdilar bugun uchinchi maktabimizda tabiiy aylig'i o'tkazilib o'tkarilyotribdi ko'tarinki ruhda мұнда біздер кешемізде сол физикалық фокусларды пантомима шартінде физикалық шамаларды оқушыларымыз көрсетіп берді сол табиғи пәнлер айлығында сол оқушыларымыздың еліде сол физикаға химияға биология пәнlеріне қызығушылығын арттыру мақсетінде har өздеріміздің өздеріміздің пайдаланып қызықтырып қызықтырып бармақтамыз оқушыларды gullar inson ruhiyatini stresslardan va charchoqdan qutqarishda muhim ahamiyat kasb etishi haqida ibratli so'zlar she'rlar ijro etdilar o'quvchi yigit qizlar hududimizda tabiiy ravishda o'sadigan o'simliklar va atrof muhit muvozanatini saqlab turishdagi ularning ahamiyati haqida ko'pgina ma'lumotlar aytdilar buyuk kimyogar olim mendeleyev hayoti va faoliyati u yaratgan davriy jadvalning ahamiyati haqida ma'ruza ham tadbir tomoshabinlariga ko'pgina bilimlar berdi maktabning 10 sinf o'quvchilari ishtirok ijro etilgan orolning qaytishi deb nomlangan sahna ko'rinishi yig'ilganlarda katta taassurotlar qoldirdi mana bugun bizda uchinhi soli maktabimizda tabiiy panlar oylig'i ko'tarinki ruhda o'tkarilyotibdi suni bilan birga ximiya biologiya fizika panlari birgalikda tabiat han biz kecшhasin kөtеріңкі ruhda o'tkardіk bunda metod birlеспa aғзаlarimiz birgalikda химиyяға ximiya elementlari biologiyaning o'ziga tan belgilari ham fizika bo'yicha qubilislarni ko'rsatib berdi shuningdek yosh fiziklar to'garagi a'zolarining fanga oid qiziqarli tajribalari fizik fokslari fantamimalari barchaga ulkan taassurotlar hadya etdi tabiat va biz deb nomlangan tadbir o'quvchilarning tabiiy fanlarga bo'lgan qiziqishlari oshishiga xizmat qildi bu borada o'quvchilarning qolgan bilimlarini sinovdan o'tkazdi shu bilan birga ona tabiatimizga ongli munosabatda bo'lishga undadi